Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Sog'ishiq 004. Bugungi videomizda bolalar Robux tarqatamiz bolalarga. Mana xo'sh. 5 ta odamga 100 Robuxdan tarqatib chiqamiz. Qani? Let's go. Mana. Buni faqat mana bo'ldi. Qani 100 Robux ketdimi bolalar? Ketdi mana. Tushdi. Tushdi. Keyingi odam. Qidiramiz. Voy, mana shu odamga tashlaymiz. 100 Robux. Ketdi bolalar. Durustlar tashlasalar, kommentariyaga niklaringni yozib qo'ysalaring, tashlayman. Durustlar, keyin sizlarga ham Robux tarqataman bolalar. Mana to'rtinchi odam bu kim? Nechinchi? Mana to'rtinchisimi? Men 6 ta odamga tarqatamiz oddiyroqlarga. Ketyapti bolalar. Bolalar, obuna, like bosib esdan chiqmasin bolalar bunaqa video uchun. Oxirgisi mayli mana. Let's go bo'ldi. Qani? Qani, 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 qani? Oxirgisi ketdi. Yana bitta qo'yaymi bolalar? Yana bitta mana shu odamga. Yo'q. Mana shu odamga yana bitta. Qancha Robux tashlab berar ekan? Da 100 Robux. Bu odamga ham 100 Robux ketdi. Jam bo'lib bolalar 7 ta 8 odamga tashladim Robux. Ko'ryapsizlar. Endi esa like, obuna bosish esdan chiqmasin bolalar. Sizlar ham durustlar kommentariyaga yozib qo'ysalaring, men sizlarga Robux tarqatib beraman. Hamma xayr bolalar.